halol yoki bio deyotgan rastashevkalar ketishi juda ham qiyin bo'lyapti. Hammasi общий tilda permanentный makiyaj deyiladi, lekin именно o'sha halol yoki bio deyotgan rastashevkalar ketishi juda ham qiyin bo'lyapti. Lazer воздействиесida ham ko'rish juda ham qiyin. Mana masalan, bir marta chizilgan, umuman o'chirilmagan qosh. Hozir mana lazerda o'tlayman. Никакой эффект, даже qo'shani tegiga gaz yig'ilmayapti. Lazer shu darajada bitta frost tashlab bera olmayapti. O'sha bio rastashevkalar, halol rastashevkalar, именно o'shalarni даже удалениyaga kelganda ketishi qiyin bo'lyapti. Sizlarga bu texnikalarni juda ham tez ketadi deb aytishgan, aslida tatuaj bo'lib qoladi. 5-6 yil siz ketmaydi. 5-6 yildan keyin ham baribir uni yaxshi udaleniyalarga yoki boshqa narsalarga borib qildirishingizga to'g'ri keladi. Bunga bizni removerlar, shlifovkalar, har xil protseduralar yordamida sekin-sekin chiqib ketamiz. Nonna akademiyada o'chirilmaydigan qoshni o'zi yo'q. Hammasi o'chiriladi. Faqat o'sha masteringiz qilgan texnikaga qarab o'chiriladi.